Va O'tkir aka, molimni sotib bering. Ovqat yeganni qo'yasizlarmi? Bir odamga o'sha ovqatlanay. Sotolmayapman-da men, siz yaxshi sotasiz. Necha pul bo'lyapti o'zi sotib berish? Mol sotish 300 ming, qo'y sotish 200 ming so'm bo'lyapti. Otnikini aytyapsiz-ku. Otlar aralashma qo'yma, haydab buydan. Sotib bering, tezlashing. Sotaylik mana uni. Yonimda qol deb yig'lama, yig'lama muhabbat. Ey! Sotilayotgan moling shumi? Ha. Bo'ldi, bu yog'ini menga qo'yib ber. Jigar, mana shu sigirni yangamga shunaqa bosib berayotgan joyi lekin yangam maza qilib sovadi. Qachongacha sizni sovadi, bir sigir ham sovsin. Ertalablar dadam bilan enamga shunday sutchasidan berib, ha? Faqat sizga jarashadi bu. Men shunaqa sigir olaman deb turib, beda somonlarni shunday tilichkalab uyib qo'ygansiz. Jigar, buni qarang, jelinlarni turishini sutga to'lib. Bu akkuratni bog'ilgan, qarang, ranglari top-toza, urilmagan, turtilmagan. Bunaqasi faqat sizga jarashadi. Bolachasini qarang, bolachasi ho'kizcha. Bir 4 oydan keyin kontraktga shunday soat to'layveraverasiz. Jigar, shunday egasidan so'radi, 20 million so'm dedi. Boshni qotirmang dedim, shunday ko'ngliga qo'l tiqib turib 16,5 million so'm qo'yaverdik. Yangam uchun hech narsa qilmaydi. Boshni qotirmang. Qarang turishingiz, like, podpiska bosmasdan tomosha qilib o'tiribsizmi? Odam podam emas ekansiz. Jigar, yilini necha deysizmi? 4 ta. Maza qilib sog'adi. Bitta aybi shunday orqa sonida ozgina po'x degan petnochasi bor. Ничего, shunday jusa ketadi. Kimsan? Shahzod boy degan nomingiz bor. Qarang bu mol turishini, mol degingiz kelmaydi, bunuga qarasangiz mol degingiz keladi. Sotilsa bo'ldi, aytavering. Barakami jigar? Мой кайф заработан потом и кровью.